Ko'pchilik meni uyimni obzoriga qiziqadi. Uyimim emas, sizlarga kiyimlarimni ko'rsata qolaman. Oldingidagi kiymayapman. Uy hozir ancha bardak, men bularga e'tibor bermaysizlar. 3 kundan beri uy tozalaganim yo'q, chunki mazam yo'q, issig'im 3 kundan beri tushmadi. Hozir endi skori kelib, kapelnitsa qo'yib ketgandan keyin uxlab hozir ancha o'zimga keldim. Xo'p, kiyimlarimga keladigan bo'lsak, g'ijim bo'ladigan narsalarimni elib qo'yganman sinamdan, chunki bularni taxlab qo'ysam, dazmolt qilishga to'g'ri keladi. Xo'p, mana bunaqa yengil kiyimlar ustiga tashlab olishga qolgan qishki narsalarni olib taxlab tashlaganman kerak emas deb. Kostyumlar ko'rasizlar, bu yerda hammasi yozgi emas. Kiyimlarim oldingidagi ko'p emas. Hozir unaqa kiyinishga желание yo'q menda oldingidagi. Mana shimlarim hammasini ham kiymayman bo'ldi. Xo'p, kiyimlarim keladigan bo'lsa, mana shu meni yozgi kiyimlarim. Tepada kepkalarim, shlepalarim, bu yerda sumkalar kerak emaslarni ajratib uyga berib yuborishim kerak, tepada ham sumkalar. Shimlarim, kurosli shimlarimni ko'p qishga shunday ham qolib ketgan, bir ikkitasini taxlamaganman. Ko'pini kiya olmayman ham, bir ikkitalari yopishib turadigan shimlar bo'lgani uchun turadi haligacha. Bu yerda mana shu kiyimim. Bor shu oldingidagi unaqa kiyinmayapman. Kiyinsam ham bir ikki marta kiyib berib yuboraman, uydagilarga jo'natib yuboraman. Mana shu meni borim. Xullas, oldingidagi unaqa parizoda yo'q hozir. Ko'rdinglarmi? Mana bu yerda ham boya ko'rsatganimdek unaqa oldingidagi emas. Ichida ham hammasi ham yozgi emas, ko'rasizlar. Shu yana nimani ko'rsating? Kosmetika вроде hamma qizlarda shunaqa bo'lsa kerak, bardak, xuddi shunaqa holatda bo'lsa kerak. Xo'p, hamma qizlarda atir menim shunaqa tursa kerak. Mana borim shu. Mana bu yerda ham xuddi narsalarim qolgani hammomda bo'ladi menda. Xo'p, bu yerda ro'mol. Ro'mollarimni yaqinda ajratib berib yubordim, baribir yana ko'payib ketdi, joy yo'q, yana sig'mayapti. Xullas shunaqa.